Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi videorologimiz mana shu Muravi sotiladi Srochnoda. Pul lekin narxi 20 ming so'm. Yana muomalasi bor ozroqina. Buning utilizatsiyasi bor ekan. 1 yillik hujjati dokument tugagan, o'zlari elektron Muravi olib, bu haydalgan yo'q ekan. Nima deydi? Buni mana 2 tonnagacha yuk ko'taradi. Mana bunday nimalari bor, zadvet oynalari, bu shamolpona nima deydi bunisini? Shapkalari, xullas hamma narsasi bor. Qoidaviy. Praviga bu yerda 1700 kilometr ko'rsatib qo'yibdi. Uncha ko'p jurmagan, yezilib haydamagan, uyda yotibdi. Moskvadan keldim dedi, aka dedi, buni yuvib tozalab qo'ydim dedi. Mana shuni sotaman dedi. Adresini aytib o'tamiz. Adresi Sharituz noyasi Parij Kamina qishlog'ida. Mana nomerlari bor. Xullas, biron kamchilik kelasiz, shu dokumentning nimasi bo'yicha o'tib beradi sizlarga. Yaxshi muomalasi bor. 20 ming so'm deyapti, yana muomalasi bor. Utilizatsiya qilingan bo'ldi. Hamma narsasi tayyor. Kelasiz, olasiz, haydaysiz. Mana 3 ta balon, hammasi yangi, kulturni, farlar ham yonadi, ishlaydi. Bironta kamchilik yo'q ekan. Benzin yana ko'rishlaringiz mumkin. Ya'ni men o'zim syomka qilaman. Keling. Probegini buni yaxshilab syomka qiladigan bo'lsak, 1700 kilometr yurilgan. Ko'rib turibsizlar. Holati juda ham yaxshi, sostoyaniyasi. Mavzudan oladigan bo'lsak, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Ekranda ko'rib turgan raqamlari bor. Promoy nomer telefoni. Promoyga ham ishlaydigan nomer qo'yasiz, WhatsApp. Ikkita nomer qo'yamiz dedi. Ham promoyga, ham WhatsAppga. Mana balonlarning holatlarini ko'rib turibsizlar. Hali mana rezinlari daji uzilmagan, yangi. Resorlar hammasi yaxshi. Biron joyda singan yo'q, chirigan yo'q. Biron joyga biron narsa qilinmagan. Kelasizlar, olasizlar, haydaysizlar. 1 yillik faqat. Reshotkalar ham bor. Buni bu yerga ulanadi. Mana bunga ulanadigan doполнительный yana reshotkalarimiz bor dedi, qo'yib beramiz unisini ham dedi. Komplet. Kaskasi ham ichida, podarka. Kaskasi ichida podarka ekan mana sizlar uchun. Bundan nimasi bo'lmaydi yana. Nima deydi? Akkumulyatori bor. Ko'rib turibsizlar, hammasi holati juda ham yaxshi. Bu bagga nechta litr benzin ketadi bu? Shu Muravi haydab yurgan akalar o'zlari biladi. Kommentariyada yana fikrlarni qoldirasizlar. Texnik odamlar o'zi biladi nechta litr benzin ketishini. Ko'rib turibsizlar, hammasi. Tormoz, gaz hammasi ishlaydi. Biron kamchilik yo'q. Mana ko'zlar ichini ko'rsatamiz. Mana yangi turibdi. Biron joyga biron narsa qilmaydi. Chirigan joyi umuman yo'q. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Ventilyatorlari ham bor, ishlaydi. Axlajlaniya, motor axlajlaniya ishlaydi. Hammasi joyida.